Ha, hurmatli o'rtoqlar, bugun mana 31-chi oktyabrga ham kelib qolibmiz. Mana kecha shu mahalda yarim yo'lda Jizzaxga ketyapdik, do'stlarimizning bog'ini, yerini ko'rgani. Bugun mana xudo xolasa yana ishlarimiz bor. Qaytdik, ertalab yo'lga chiqdik. Hozir yo'limizni yarmidamiz, davonga chiqyapmiz. Yo'llarimiz ajoyib chiroyli. Mana bu yerda Angren suv omboridan o'tyapmiz. Tog'lar bir ajoyib o'ziga yarasha, baribir odam nimagadir tog'larni ko'rsa bahridili ochiladi. Дорогие товарищи, сегодня 31 октября, я уже вчера в другой регион собирался ездить, уже смотрели земля, садовые земля, посадить будем саженцы винограды. И сегодня уже обратно на дорогу, это перевал Камчук, Фергана Ташкент или Ташкент Ферганский долина. Дорога очень красивая, европейский стандарт, очень приятно ездить. Вот уже мы домой вернемся. Mana birinchi chinor postiga kelyapmiz mana. Postlarimiz chiroyli, oldin to'sib zeriktirardi, mana hozir to'smaydi. Yaxshi, ko'p tegmasin. Chunki endi uzoq yo'lga baribir dokument yo'q odam chiqmaydi. Mana postlarimizni ko'rib olinglar o'rtoqlar. Tomonlarimiz tog'lar. Chiroyli. Mana chinor posti. Qancha do'stlarimiz bu yerdan o'tgan, shu xorijga ketishdan, mana musofir yurtlarga, yana ilohim shu yurtlarga o'tish nasib qilsin barcha do'stlarimizga. Mana postlarimizni chiroyli bo'lib kuzatib turishibdi mana. Mana endi har bir nima bo'lsa ham ajoyib, mana bu tepalar sarg'ayib turibdi, bu tomonlarda endi archazor ekildi, mana ro'paradagi archazor 2 yil bo'ldi, juda ham chiroyli. Bu tomonimiz endi o'sha suv ombori, Angren suv ombori. O'sha yerda tunnel suv o'tgan, u Tojikistonga o'tib ketar ekan, uni bir otamiz aytgan edi, o'sha bu yerda nemislar o'sha tunnelini nemislar turimchi o'sha plenlar urushdan keyin qilishgan ekan, shunaqa bir ma'lumot bor. Mana endi hurmatli o'rtoqlar, baribir ham har qancha O'zbekiston xalqimizni maqtasa arziydi. Mana men ham shu ertalab Poputni yo'lga chiqdim, duolarni qilib. Mana endi yo'lda o'sha qarasam 85 nomer kelyapti. Qarasam bilaman, bu do'stim Zaporjonni shahri, Navoiy shahrini mashinasi qo'ldi ko'tardim, to'xtadi shofir. Vodiyga amirsam, ha dedi. Farg'onaga amirsam, yana ha dedi. Indamay o'tirdim, mana tanishib kelyapmiz keyincha. Birga yo'llarda choy ichdik, ham suhbat bo'ldik. Mana Rozovoy aka o'sha Navoiy shahridan, Navoiy oblasti. Rozovoy aka, bir gaplaringiz bo'lsa, mana buni dunyo bo'yicha qancha do'stlarimiz ko'radi. Podpisingiz, gaplaringiz bo'lsa, biz gapirib qo'ying mana. Yurtimiz tinch bo'lsin. Yo'llarimiz ravon bo'lsin. Har kim ko'zlagan manziliga eson-omon yetib borsin. Qayerga buni yangam aytadi. Ha, davom eting. Mana o'g'limiz orqali bahona sabab o'g'limiz ishlaydi. Shu bahona Farg'onaga yo'l olganmiz. Ha, mana rahmat. Mana endi hozir yangimga so'z beramiz. Mana 7 yildan beri shu akamda o'g'li biz vodiyda xizmat qilar ekan, harbiy xizmatda. Mana vodiyga kelib ketaverib, o'zim ham vodiylik bo'lib qolganman deydi. Shu bo'shab qolsam vodiyga kelgim kelaveradi deydi. Mana yangi mana xo'sh. Yangi so'z sizga endi mana nevaram mana. Mana shu bizni ko'rib turgan hamma hamyurtlarga salom. Mana biz Navoiy shahridan, Navruz mahallasidan, o'g'lim Farg'onada harbiy bo'lib ishlaydi. Shunday ajoyib yurtimiz borligidan, xalqimizni shirin so'zligidan minnatdormiz. Doimo sog'lik, tinchlik bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. O'g'lim, mana o'g'limga urush qilganlar vatan himoyasida doim charchamasin. Yurtimiz tinchligini, osoyishtaligini saqlab yuribdi. Mingdan ming rahmat shularga. Shularni orqasidan yurt kezib, jahon kezib, xalqimizni
birdamligini, do'stligini ko'rib yuribmiz. Mana shu akamga ham, ashrolakaga ham rahmat. Mana bizga hamyurt bo'lib minib qoldi mashinamizga. Juda bir yaxshi kanallari bor ekan. Hammaga salom. Rahmat hammaga e'tiborlaringiz uchun. Bizlarnikiga ham yurtimizga Navoiyga mehmonga borsalar mehmon qilamiz. Rahmat. Rahmat. Nevara Dilnoza gapirasanmi? Hammaga salom. Tashkilga ortasi. Ala. Hammaga salom. Yanga gapirasizmi? Ayting. Samarqand viloyatidan opam. Ayting. Men Samarqand viloyat. Qo'shrobot tuman. Qo'shrobotdan ha. Qaysi qishloqdan? Qaysi qishloq? Ha, ana bir gaplaringiz bo'lsa ayting do'stlarimizga. Men nabiram tug'ilgan kuni munosabati bilan kelyapman. Yuzlarga kirib yurishini xohlayman. Rahmat mana. Dunyomiz tinch bo'lsin. Siz ham sog' bo'ling. Sog' salomat bo'lsin. Dinoda gapirasanmi? Ha, hammaga otasi. Ana dadasiga. Hammaga salom. Mana hurmatli o'rtoqlar, shu bizda o'zbekchiligimizda ko'p hayron qolaman. Shu bir boshqa viloyatdan bo'lsa, albatta bir-birimizni mehmon deb qabul qilamiz. Xuddi bir eski qadrdondek muloqot qilamiz. Bu juda ham yaxshi nima? Chunki ko'p ko'p millatlar bor, shu bunaqa bir yo'lda birovni olib ketaman yo bir ularda unaqa yo'q, balkim yaxshiliklari bordir. Bizning xalqimiz, baribir musulmon xalqimiz texnikada yursa, yo'lda baribir ham shu kimdir olib ketkisi yo yo'lda ham suhbat bo'lib keladi. Chunki keyin yana bir shu endi bir 10 yildan beri shu xizmat safari, shu oddiy bog'lar, bog'bonchilikni orqasidan yuramiz. Ayniqsa meni nazarimda shu uzoq yo'lga faqat yaxshi odamlar yuradi. Chunki uzoq yo'lda ancha-muncha odam yurmas ekan. Ko'proq shu yaxshi insonlar yo'lda uzoq safarlarda yurar ekan. Shu men guvoh bo'ldim. Shuning uchun mana Ruzovoy akamning mashinasi ilohim 100 yil yursin. Mana endi yana bir qiziq tomoni, Ruzovoy akam o'sha meni do'stim Navoiy Milliy bankda oldin bosh buxgalteri, hozir shu yerda xodimini bankiga mijoz ekan, shu mashinani shu bankdan olgan ekan. Mana begona bas ekan, bir chiroyli yurtimiz. Ha. Shu bank xodimlariga ham Zaparjon rahmat sizlarga ham mana. Yaxshi ham mashinani Ruzovoy akamga berganlaringiz kredit qilib, men shu vodiyga ketyapman. Bu yerda qolib ketardim shu yerda turaverardim. Mana endi o'rtoqlar shu mana tog'lar, ajoyib chiroyli manzaralar. Endi bu chunki o'sha buni o'sha videoga tushirganim haligi jonli tabiiy bo'lsin deb mana akamlardan, opamlardan intervyu oldim. Chunki o'sha musobarda yuribsizlar. Albatta oddiy xalqimizni ko'rib, onalaringizni, singillaringizni, opalaringizni ko'rgandek bo'lasizlar. Shuning uchun intervyu qilib qo'ydim. Kamchilik bo'lsa uzr, qolganiga mana tog'larni tomosha qilib ketaverasizlar. Mana ketishda ham 3ta video qildim. Ko'ribsizlar, rahmat, xatlar kelibdi hammalaringizdan, javoblarni ulgurganimcha yozdim. Kam ko'siga rozi bo'lasizlar, lekin qayerda bo'lsa ham omon bo'linglar. Mana bu beg'ubor tog'larimiz, baribir tog'lar boshqacha. Yurtimiz tinchligini sharofati. Shu bahona biz ham mana borib ishlarimizni qilib yuribmiz. Yangalarda boshqa gaplar yo'qmi? Bo'lsa aytaverasizlar. Bemalol sizlarga ruxsat, intervyu xohlagancha. Yurtlarimiz bor, ming bora shukur. Dinoza paka-paka keldi. Bizlar o'g'lim ishga kelmaganda biz ham nima qilardik? Shu yerga kelarmiz. Ha, ana. To'ppa-to'g'ri. Shu hammamiz ham bolalarni orqasidan rohat ko'raylik. Shunday toza havo, tog'larda barg'ada odam dili yayraydi. Ha, albatta. Ha, echkilar endi bu tog'larda xudo xolosa bahor faslida boshqacha bo'ladi. Lekin kuz ham boshqacha ajoyib. Mana o'sha tog'larda sarg'ayib qopti. Tog'lar baribir boshqacha odamni ko'zi yayraydi. Mana tog'ni ko'rmagan yurtdoshlarimiz Saxalin, Murmanskidagi, Ust-Yurtdagi, Uralskidagi do'stlarimiz, Turkiyadagi do'stlarimiz,
Ukrayna'daki, Germaniya'daki, Amerika'daki, Kazakistan, Kırgızistan, Türkistan, Tacikistan'daki, mana Kırgızistan o şehirdeki barcha dostlarımızga nima bo'lsa ham ko'rib xat yozyaptilar. Ozmi ko'pmi? Minnatdorman shu. Maladez deyishdi ko'paytiringlar. Ashurali ham ashurboy bo'lib yuraversin charchamay. Mana endi ishi yo'qqa ish qilib shu xudoga shukr shu bog'larda orqasidan yerlarni ko'rib keldik. Yaxshi yerlari juda ham zo'r. Arziydi o'sha chunki yerini borib ko'rmasangiz avora bo'lib pul rasxod qiladi. O'sha ko'chatni pulga sotib oladi u. O'sha yerda ko'karmasa bizga tatimaydi. Shuning uchun oldin borib shu yerlarni ko'rib kelaman, ozmi ko'pmi qo'ldan kelgancha. Shu yordam berib yuribmiz shunday qilib. Yurtimiz tinch sababi har qancha mehnat qilib charchamaylik. Albatta erimi nimalarni yozinglar kommentariyalarda. Bu tomondan o'sha tunnel poyezd yo'li o'tgan, mana o'sha poyezd yo'li suv yo'lidan tunnel o'tgan. Poyezdlar ham qatnaydi, zo'r chiroyli. Qiziltepada shunaqa to'ylar bormi? Langarda ham bor-da. Nurotada. Ha, Nurotadami? Langar tog'lari bor. Mana Oltin soy, Maydon soy tomonidan atirchidan keyin xuddi shunday. Bir-biriga urushasligi bor yurtimizda. Juda urushqaydi. Men langarga urushotaman shu. Xalqiga uylar joylashi ham Nurota tog'lari o'sha yerda-da endi. Ha, Nurota tog'lari. Eng tepasi shunday, xuddi shunday. Yurtimizga ko'z tegmasin, juda yaxshi. Mana o'sha tepada, cho'qqida, tog'larda o'sha aholi mahalla bor. Shu yerda tug'ilgan, mana shu yer mahallasi. Ha, yashamagan odam o'rganmaydi. Insonga shunaqangi bir qobiliyat berganki tog'da tug'ilsa tog' vatani, cho'lda tug'ilgan bo'lsa cho'l vatani, shaharda turgan bo'lsa shahar, qishloqda tug'ilgan bo'lsa qishloq vatani. Hech qaysi shu bir-biriga almashtirmaydi. Tog'da tug'ilgan bo'lsa shu ona vatani ko'ziga chiroyli ko'rinadi. Hech narsasi yo'q cho'lda tug'ilgan bo'lsa ham shu vatani ko'ziga hech qanday shaharga almashtirmaydi. Shu odamzodga shunaqa sabr bardoshlik bergan natijada shu dunyoni yerimizda hamma joyi obod bo'ladi. Agar shunaqa mehr insonga berilmaganda edi, hamma yaxshi joyda yashayman deb shu tog'larda, cho'llarda odam yashamagan bo'lishi mumkin edi deb o'ylayman. Mehnatkash xalq yo'q bo'lib qolay, dangasa ko'payib ketardi. Ha, unda dangasa ko'payib ketardi. Alloh taolo insonlarga shundagi his tuyg'uni berib qo'ygan. Mana o'sha Amerikada yurgan bo'lsa ham odamlar shu tog'da ustidagi o'sha mahallasini o'sha Amerikaga almashtirmaydi. Yurtini sog'inadi. Deb o'ylayman endi sizlar qanaqa fikrlayini yozib yuboringlar kommentariyada. Ha deb yozishga erinmanglar. Erinmay yozaveringlar. Hammasini o'qiymiz, javob yozamiz. Ko'k saroyga kelibmiz. Mana Ko'k saroyda chap tomonda o'sha jome masjidi bor. Odamlarga qulayligi yaxshi. O'ng tomonda qurt bozori bor. Qurutlar Samarqanddan yetib keladi shetga mana.
Samarqandda o'sha Samarqandda o'sha Ana alt Qurut bozorini ko'raman. Ana Qurut bozorida to'xtadik shu Ko'k saroy masjidi. Ana bu yerda Qurut bozori. Mana do'lana. Do'lana qancha ekan do'lana? Bepulga deysizmi? 15 mingdan do'lana mana. Mana endi bozorlarimiz, chiroyli qurutlarimiz mana. Va rahmat. Mana qurutlar, semichka, shaqaloq nonlar, qurutlar. Deganimdan keyin olishim kerak-da. Arzon qilib beraman menga. Yo'q, pulim qolmadi. Mana kinoga olyapti qizimni. Gaplaringiz yo'qmi? Intervyu bermaysizmi? Yo'q. Mana intervyu bergan uyatyapti kelinchak qizim. Mana do'lana. Oho, mana do'lana aytdi ekan u. Mana do'lana hammasi shetda ekan. Bu qancha bu? 15 ming. Bepul yo'qmi? Bepul yo'q ekan. Mana olmalarimiz, mana qurutlar, Samarqand qurutlari, Sherzodlar toshiydi beka. Samarqandda o'sha qaysi qishlog'i edi? Aytganday. Yodgor mahallasi, Yodgor mahallasidan asosan qurtlar keladi. Mana do'lana mana qurtlar. Tatib ko'r, yo, tat olmayman men deb ko'ra olmayman. Yangi ekan mana barcha bilan turibdi. Hamma yo'q do'lana olmalarimiz. Olmamiz qancha ekan? Olma 15 ming ber. 15 ming ordon ekan. Bu dadasi shu dadasi. Bu 20 ming ekan mana. Bu 10 ming. Yo 12 ming. Xo'sh. Bitta mana noglarimiz, bozorlarimiz baribir ham chiroyli. Ho'ho, quritdi dadasi qancha bu? Sotilmaydi. Ha? Sotilmaydi. Nimaga? Ha, bu sotilmaydi ekan, yaxshi-ku. Oldingizmi? Qochdingmi, ketdingmi? Bo'ldi mana. Davom ettik. Bozordan. Ha, bu yer ham shaharlarda ekan. O'sha signal cho'layapti ekan. Lekin hurmatli aziz do'stlar, kinomizda oxiri juda xayrli tugadi. Bugun mana mehmonlar kelinim Navoiydan, Shopirim Ruzov ekan, sirdoshimiz ekan opam. Sanoatkor.
Ahırı yolumuz bizi aldığımızdan Farg'onaga o'tadi. Mana shopirdi. Shopir akam, Rizo akam yaxshi xizmat qilganiga mana 5 xil ko'rsatib qo'ying. Uzumni kaltagidan berdim. Endi kelinim mana sizga shu padarka uzumlar. So'zlaringiz bizni vodiyliklarga, kanalimiz a'zolariga marhamat. Vodiyliklarga katta alangalik salom. Shunday dehqonchilik, bog'dorchilikni xalqimizga yetkazib bergan Ashur akaga rahmat. Mana bolalarimizni orqasidan kelib, mana shu yurtni nonini tuzini yedik, mehmon bo'ldik mana. Uzumlaridan hadiya qilishdi. Ashur oyi muborak oyi bo'lsa, nasib bo'lsa, nortlardan olib ketib ekib, Ashur aka bog'ini yaratamiz. Niyat qildim. Xonadonlarda doim to'y tomosha bo'lsa, nasib bo'lsa, noyilarga boringlar, aziz mehmon qilib kutib olamiz. Hammasi uchun rahmat. Sog' bo'ling. Sizchi, sinfdosh gapirasizmi? Men nima uchun kelganimni bilmayman. Agar Shopir aka, rahmat. Mehmondorchiligingiz uchun. Bizni ushlab tur. Bir ko'rgan bilish, tanish kelishni birimizga borib kelaylik. Aka, rahmat ilohim. Bala, xonadonimizda tinchlik, xotirjamlik. Qurbani aziz do'stlar, mana u har kuni o'sha ertalab turib duo qilamiz, yaxshi insonga ro'para qilgin deb. Mana xudoni yetkizganini qarang, bizni yo'limizdan o'tar ekan mehmonlar. Kelib mana uzumlarimizdan padarka qildik. Chibig'idan, cho'pidan, kaltagidan berdik, xudo xolasa. Shu Allohning karami keyinda kecha ham aytdim, kecha kimsa dedi. Allohning karami keyin Allohning har qancha mehribonligi bandalariga. Mana ko'rib turibsiz. Men guvo, mana ham uyimga keldim, ham shuncha do'st orttirdik. Ehtiyotlikka mana chibiqlaridan beryapmiz. Xudo xolasa mana shu natijada shu dunyoni tegirmoni aylanadi. Mana uzumlar padarka qildik. Nevarasim tug'ilgan kunda ketyapti ekan. Ertaga Farg'onaga borib, osh yegani boramiz xudo xolasa. Ertaga bolalar uchun rahmat. Endi ham maladest masalaning hammalarini ustlarini yozaman. Dorogi tovarishi, вот о чём Ашуралы болтает. Речь идёт вот мы по пути из Наваи, из Джизаха, по пути приехали водителем, одна семья, они по пути в нашем регионе, у него служит солдатом сын. Вот к нам зашли, виноградный, виноград отдал и побег отдал на саженцы. Спасибо за внимание. Bo'pti, sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Ruschada intervyu bermaysizmi? Yo'q, men uncha rus tiliga kerak qilolmayman. Bo'ldi, bo'pti. Hammasi uchun rahmat. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Ko'rganlarga salomat. Kinomiz tugadi, e'tibor bilan uchun rahmat. Ayting, olmadim. Alloh xohlasa. Sizlar duo qiladi, mehmon duo qiladi. Mehmon duo qiladi. Tuyga bersin. Uyingizda faqat tinchlik, to'y tomoshalar bo'lsin. Rahmat. Tush tushib ketadi. Xudo xohlasa. Rahmat.